Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, qadrli hamkorlar hamda mijozlar. Bugungi brifingda sizlarga Aksakobank aksiyadorlik jamiyatining 2026-yil 1-chorak yakunlari bo'yicha biznes reja ko'rsatkichlari ijrosi haqida ma'lumot bermoqchiman. Hisobot davrida bankning jami aktivlari 62,5 trillion so'mni tashkil etdi. Shu bilan birga aktivlarning katta qismi 65,2% kredit portfeli hissasiga to'g'ri keldi. Bu bankning iqtisodiyotni moliyalashtirishdagi faol ishtirokini ko'rsatadi. Bank majburiyatlari esa 1,2% ga o'sib, 54,2 trillion so'mga yetdi. Kapital ko'rsatkichlari bo'yicha ham ijobiy o'sish qayd etildi. Kapital 0,6% ga oshib, 8,3 trillion so'mni tashkil etdi. Mijozlar ishonchi va resurs bazasi mustahkamlanayotganini omonatlar dinamikasida ham ko'rish mumkin. Ular 3,1% ga o'sib, 22,2 trillion so'mga yetdi. Daromadlar qismiga to'xtalsak, bankning foizli daromadlari o'tgan yilning shu davriga nisbatan 4,1% ga o'sib, 1,3 trillion so'mni tashkil etdi. Shu bilan birga foizli xarajatlar 17,6% ga o'sib, 1,2 trillion so'mni tashkil etdi. Foizsiz daromadlar bo'yicha esa yuqori natijalarga erishildi. Jami 513,5 milliard so'm foizsiz daromad olindi va reja 132,1% ga bajarildi. Ushbu daromadlarning 30% komission xizmatlar hissasiga to'g'ri kelib, 151,9 milliard so'm komission daromad shakllantirildi. Yakuniy natijalarga ko'ra, bank 2026-yilning 1-chorak yakunlariga ko'ra 46,4 milliard so'm sof foyda oldi. Xulosa qilib aytganda, 2026-yilning 1-choragida bank faoliyatida barqarorlik saqlandi. Asosiy ko'rsatkichlar bo'yicha ijobiy natijalar qayd etildi va ayrim yo'nalishlarda o'sish tendensiyalari ta'minlandi. Aksakobank bundan keyin ham barqaror o'sishni ta'minlash, mijozlar ishonchini mustahkamlash va mamlakat iqtisodiyotini qo'llab-quvvatlash yo'lida faol ishlashni davom ettiradi. E'tiboringiz uchun rahmat.